Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga jinshenning foydali xususiyatlarini taqdim etamiz. Tarkibida mavjud bo'lgan bir qancha foydali kimyoviy moddalar sababidan jinshen qadimdan xalq tabobatida turli kasalliklarni davolashda keng qo'llanilgan. O'simlik ildizida alkaloidlar, turli shiralar, C vitamini, oltin gurgut va fosfor, xushbo'y moddalar, shuningdek mikro va makro elementlar bor. O'simlik inson organizmiga tinchlantiruvchi va og'riq qoldiruvchi ta'sir ko'rsatadi. Jinshen kichida ishchanlik qobiliyatini kuchaytiradi. O't moddasini organizmdan chiqarib yuboradi. O'pkada gaz almashinuvini yaxshilaydi. Jinshenning shifobaxsh ta'siri natijasida kishida arterial qon bosimi me'yoriga keladi. Endokrin tizimi ish faoliyati kuchayadi. Qon tarkibida qand moddasi miqdori pasayadi. Jinshen asabiylashish, siqilish va tashvishlanish holatlarida tinchlantiruvchi ta'sir ko'rsatadi. O'simlikni aqliy va jismoniy zo'riqishlarda iste'mol qilinadi. Jinshen qon shakllanishi va xotirani yaxshilaydi. Modda almashinuvi va yurak-qon tomirlari tizimi faoliyatini me'yoriga keltiradi. Jinshen ko'rish qobiliyatini yaxshilovchi, jarohatlar bitishiga yordam beruvchi, og'riqni qoldiruvchi, asab tizimini tinchlantiruvchi o'simlikdir. Jinshen organizmning erta qartayishiga yo'l bermaydi. Bunda organizmga boshqa salbiy ta'sir ko'rsatmaydi. Bu o'simlik immunitetni kuchaytiradi, tanadagi ortiqcha yog'larning erishiga yordam beradi. Xalq tabobatida jinshen damlama, qaynatma, malham, choy sifatida va quruqligini yanchib iste'mol qilinadi. Xulosa qilib shuni aytish mumkinki, jinshendan tayyorlangan turli dorilar quyidagi kasalliklarni davolashda qo'llaniladi. Uyqusizlik, siqilish va asab bilan bog'liq turli xastaliklar. Davomli jismoniy va aqliy zo'riqishlar. Erkaklar va ayollar kasalliklarida. Modda almashinuvi buzilganida. Og'ir xastalik va jarrohlik amaliyotlaridan keyingi davolash jarayonida. Jinshendan choy tayyorlash uchun. Uning ustidan Оны бір мұқтарда қайнап түрген су құйылады ва 10 минут тіндіріледі. Сон дәмлімі докедан өткізіліп, ауқатланыштан 20 минут олдын бір аш қошықтан күніге 2-3 махал ішіледі. Мұнда ішфа бақш дәмлімі кәсәліклерінің олдын олыш мақсадыда бір ой давамыда ішіледі. Кейін кәміді 30 күн танафуз қылынады. 12 yoshga to'lmagan bolalarni jinshen bilan davolash mumkin emas. Jinshen bilan davolanayotib, mast qiluvchi ichimliklar ichish qat'iyan man etiladi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.